İşlemiz getirerek eder. Bana açtım hazır iken. Reklam böyle koyayım. 200 ruhsat verdiler. Ya ya bu menele yok maçlar. Hocam ne kadar interge çıkartıyor. Hop. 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 Cidce benim. 100 tüm 50'sim oyunlanı pozdu. 100 tüm 50'sim ya. Ha ki. Cidce yetime kaldı. Çiçeğe yapsa ki. Bu bir. Turmin'e gelişimiz mi? Çeke vermedi sırıp olmasa. 8700 ge verilmedi. 2 çoğge varyantı buldu. Eğer naksan etseydin, ne yapıp şüpheri uğraşsın mı? Verilmedi. O şenge cinle yömelese? Gelişli olur. 8000 pul verip durup varyant kısayıp oladı mı? Bilmiyorum, geliş almaz. Pulü ge karab durup, varyant ge gelişken köneti bol. 10 kamı bol. Kamı bol. Eğer naksan etmiz eke? 8 atrafı da bitirdi mi? Peki dostlar, sizler bilen uz drive etmeni slomcan. Aziz dostlar, kolumuzdan kekençe inamarkalardı. Va sizler soragan mashinalarni narxlarini ko'rsatishga harakat qildik. Agar da video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa tugmasini bosib qo'ysalaringiz juda ham xursand bo'lamiz. Xudo xolasa yaxshi joydari video bo'ldi deb umiddamiz do'stlar. Videoyimizni boshladik. Marka soragan obunachilarimiz uchun mana endi marka avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar. Bo'lganda ham juda ham bogatiy mashina, Range Rover avtomashinasi. Bir boshdan ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Ushbu avtomashinamizni tonirovka qilingan, tonirovka ruxsat olingan ushbu avtomashinamiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan sportivniy rejimda ishlaydi, yuradi. Ya'ni mana ichki holatlari, yurgan kilometrlarini hozir so'raymiz do'stlar. 45000 kilometr atrofida yurgan deyishdi. Egalari orqa tomonda savdo qilishyapti. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari hozir porfirinli mana kojalari, bo'lganda ham koja salon, porfirinli ushbu avtomashinamiz bu yerdan sidinalarimiz legirovka qilish imkoniyati bor. Bu yerdan pamutlarimiz ushbu avtomashina. Hop, oyna ko'targichlarimiz, baka oynalar legirovkasi bu yerda. Ushbu avtomashinamiz tiptronik rullarimiz, rullarimizni kontrol qilish imkoniyati bor, ya'ni ushbu avtomashinamiz tezligini pasaytirib, ko'tarish tizimlari bu yerda. Ya'ni bir skorostga qo'yib. Avtomat korobka bo'lganda ham, avogrev sidinalarimiz bu yerda mana bir qancha funksiyalarimiz, mana ko'rindigi umiddaman, rushnoy bu yerda ushbu avtomashinamizda bo'lganda ham mana yoppa ko'rinishlari, luklarimiz bor. Ushbu avtomashinada mana bagajlarimiz, luklarini ochish imkoniyati bor sistemalarimiz. Xo'p, oldini ochsak, 2 marta tortamiz. Bo'lganda ham juda ham idealni sostenada ushbu avtomashinamiz. Mana orqa o'rindiqlari, bu yerlari juda ham boshqacha. Bu yerlari mana do'stlar, bu yerdan legirovka qilish imkoniyati bor. Vozduh naduflarini do'stlar, mana imkoniyati juda ham ideal holatda. Uyimiz, bu yerimiz pardamiz do'stlar, zavodskoy pardalari bilan. Bu yerda o'sha audio sistemani kontrol qilish va audio sistemani o'tkazish imkoniyati bor sistemalarimiz. Ushbu yerda do'stlar, mana orqadan yoppa ko'rinishlari, optika orqa optikalarimiz, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p desak, hozir mana bu tomondan ko'rinishlari. Diskalarimiz bo'lganda ham juda ham katta. Xo'p. Holat ideal holatda, yaxshi holatda. 19lik diskalarimiz yo'q. Hozir anorog'ini aytaman sizlarga. Xo'p. Ha, 20lik diska. 235 ga 20lik diskamiz. Deganda abiyomi, hozir abiyomlarini ham aytib o'taman do'stlar. Bu avrazning to'ru tor abiyomda ushbu avtomashinamiz getirilgan. Mana ochdim hozir ekan. Reklam böyle koyayım. Mana. 200 ruxsat berdilar. Ha, yo, menele yo mashina. Hocam naqa interga chiqitgan mashina. Xo'p, bo'ladi ekan. Xo'p, bo'ladi. Sog' bo'lasizlar ekan. Mashinamizni 30 mingdan tushib beramiz deyshyapti. Boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bormi? Captiva Malibu'ga imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishiladi. O'zaro jinday ajdanasini ham qilsa bo'ladimi aka? Faqat naqd pulga kelishiladi. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Captiva soragan obunachilarimiz uchun mana Captivalardan boshladik do'stlar. Ko'ringlarchi, 2013-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz rangi oq svetda. Yurgani qancha aka? Bunisi 200 ming yurgan. Bunisi qancha yurgan? 40 ming. 40 ming yurgan. Bunisi ozroq yurgan ekan. Bunisini ko'rib chiqamiz, keyin unisini ko'ramiz do'stlar. Bunisi 3, unisi 4. Bu 4, u 3.
Xo'p bo'ladi. Ha, optra faralaridan. Xo'p bo'ladi desak, ushbu avtomashinamiz mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari mana. O, rullari ham boshqachasidan-u, ha? Shekarli mashina qilib. Cadillac rullaridan. Xo'p bo'ladi. Sizlarga zo'r surprizim bor. Xudo xolasa videoda oxirroqda syomka qilishga ruxsat berishgan, ya'ni bozordan keyin syomka qilishga ruxsat berishgan bir inomarkalar bor do'stlar. O'shalarni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Juda ham ashi boshqacha mashinalar ko'rsataman sizlarga. Ushbu avtomashinamiz, hop, tashqarilari, ichlari juda ham ideal holatda. Hop, aka tirichilikdanmi yo egalaridanmi? O'zlaringdan, hop bo'ladi. Hop, 2-4ligimi bu? 3li motor. 3li motor, hop bo'ladi. Vabrazni ekan, ha? 3li motor. Shuni yotlab olmayapman. Imkon borcha yotlab olsam, yana ham zo'r bo'lardi. Hop, akkumulyatorlarimiz yaxshi. Ha, akkumulyatorlar yaxshi. Hech qanday mashina. Xudo xolasa. Bir qo'l. Bir qo'l o'zlaring mingansizlar. Hop bo'ladi. Kraskasi qanaqa endi? Toza ko'rsang. Toza, hop bo'ladi. Deganda orqalarini bitta ko'rib olsak, ochish imkoniyati bormi-kim? Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Orqasini ochib bo'lmas ekan. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham beraverasizmi? Kelishaveramiz. Davenskiga ham beriladi. Xo'p, narxini qancha deyapsizlar? Xo'p. Bunisi 18 ming, bunisi 17 yarim ming. 17 yarim ming kami bor. Kami bor. Buni 4 ming, 8 ming pul berib turib variant qilsak bo'ladimi? Men kelishamiz. Puliga qarab turib variantga kelishga imkoniyati bor. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga Cobalt'dan boshlasak bo'ladimi? Bo'ladi. Cobalt'dan. Eng oxir qanday mashina bilan kelishsa bo'ladi? Cobalt Nexia 3. Bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. Navbatdagisi nechinchi yil? 14. 14. 14 ga 15. Juda ham ideal holatda 3-chi payishsa, bo'lganda ham balonlarimiz yaxshi. Xo'p. Yangi 18 lik balonlarimiz ushbu avtomashinamiz 40 ming yurgan ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari mana akvaprint, yumshoq bu yerlari koja, bu yerlari ham koja, bu yerlari yumshoqgina koja. Xo'p desak, ushbu avtomashinamiz ideal holatda, mana do'stlar, egalaridan ushbu avtomashinamiz mana chig'ullar taqib chiroyli qilib berishgan ushbu avtomashinamizga. Xo'p, oldini otsak buni deganda mana orqalarini ham ochildi, orqalarini ham ko'rsak 7 ta o'rindiqlik propan qo'yib Rossiyaga ketib olsa bo'ldi, xudo xolasa bo'laveradi. Xo'p, mana 7-chi o'rindiqlarimiz mana do'stlar, mana bu yerda qilib tushirib qo'ysak bo'laveradi. Bu yerlarimiz, xo'p, bu yerda bunday qilsak mana bu yerlarda ham kirat kulishlarimiz bu yerda. Xo'p, zapaskalarimiz o'rnida, sensorli datchiklarimiz do'stlar, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p desak, aka kraskasi qanaqa buni? Toza. Chizilgan, qirilgan petno, rextopka yo'q. Xo'p bo'ladi. Deganda. Xo'p, egalaridan narxini qancha deyapsizlar buni? 18 deylaymi? 18 kami bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlarga charchamasiz. Hozir 1 minut aka, 1 minut. Bo'lari qanchaga beramiz aka buni? Bo'lari 17 yarim. 17 yarim. Jinda yo'lida qilaylik, 3-4 so'm tushib bering yana aka. Qanchaga bermadingiz? Bo'larini so'rab turib, misol bozorga qarabda, bozorga qarab turib so'rayapmiz. O'sha yopishigini 17 yarim. Yopishigini 17 yarim. Jinda tushib berganingizda juda obunachilarim yoqib chiqardi aka. Endi telefonni beramiz, kelishini uradi. Obunachi baribi yozma kelishadi. Sizga haqiqiy baribi. Bo'ldi, bo'ldi. Boshqa mashinaga imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Buni ham xuddi shunaqa variantga ham kelishsa bo'laveradi. Egalaridan do'stlar birin-ketin kelishtirib berishadi ikkalasi ham. Bunisi ukezikimi bu? Akam. Akeziki. Bunisi o'zingiziki. Ideal holatda ikkosi ham. Kelishtirib berishadi ikkolarini ikkosi. Qara minilgan. Qara minilgan yoqbog'iga qarab chiroyli qilib dokumenti chetda bitib o'radimi aka? Kam chiqib ser daromad deyishyapti do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, rangi qora svetda Malibu avtomashinamiz do'stlar, ko'ringlarchi, yurgani qancha aka? 96 ming yurgan, 2013 ha? 2013 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, ko'ringlarchi, puli arzonroq aytilyapti. Izlagan mashinamizni topdi shekilli, xudo xolasa. İnşallah.
mana ichki holatlari tushmay qo'yaverasiz aka. Oyna ko'targichlarimiz mana mexanika korobka. Hop, bezluk ekan a. Bezluk. Hop, mana oldini olsak, mana ichki holatlari. Mana yoqqa ko'rinishlari chexol poli qilingan. Ushbu avtomashinamizga qimmat kobrilarda tashab qo'yilgan. Oba. Deganda, hada o'yimizda ishimiz yo'qmi aka? Davingizga beraverasizmi? Davingizga beriladimi aka? Ha, chimanda ro'da ekanda. Ha. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xo'p, 3-3 abyonmi? 2-4 abyon motor, Eurotor italyanskiy gazlarimiz, dozatorlari bu yerda. Do'stlar, konditsionerlar ulasi ishlaydi. Ulasi ishlaydi. Motor rasxotimiz yo'qmi? Padramliklari qanaqa? Zo'r, ha, oldi orqasi butunmi aka? Mashinada bor. Mashottada. Ha, to'g'ri. Bu yerda bor ekan jinni. Xo'p bo'ladi, orqalarini bitta ko'rib olsak, polni kraska dediz aka buni. Polni kraska egalaridan. O'zimmi egasi? Dehqonlardan, egalaridan do'stlar, o'zimizning mashina deyishyapti. Ushbu avtomashinamizni mana orqa optika faralari, optikalari do'stlar, orqasini ochsak, faralari 3-chi paysa qilingan ekan do'stlar. Glushitlari ulangan ekan. Ko'rindi umiddaman do'stlar. Xo'p, 100 talik temir metan o'rnatilgan. Zapaska bormi aka? Zapaskasi bor. Tagini ochamiz desak, juda ham qiynalib ketamiz. Holati yaxshi. Yo'q, aka, ovora bo'lmay qo'yavering. Rahmat, sog' bo'ling aka mana. Butun orqalari yaxshi holatda, zavodskoy shunkalari bilan billa. Zapaskasini kelishsa olib beriladimi? Olib beriladi, xo'p bo'ladi. Garajda turibdi, uylarda turibdi ekan do'stlar. Xo'p, aka, narxini qancha deyapsiz? 10. 10 kami bor. Kami bor. Aka, naqsanemiz aka, 800 atrofida bitadimi? Yo'q, bitmaydi. Qanchaga bermadingiz sira bo'lmasa? 8700. 8700 ga berilmadi. Aka, zo'r naq qilishibdi buni kraska, yo'lida qilib kelishtirib bering aka. Motorda ishi yo'qmi? Lavzizga ishandik, motorda ishi yo'q bo'lsa, o'sha bermaganingizga naqsanemiz. Dangaliga. Bo'ldi, kelishaversan gap. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Yarim pulimizni naqd qilib turib bo'lib berish variantga, bank orqali bitkizishga? Bankga gaplashamiz. Bank orqaliga kelishaveramiz. Aka, jinday nasiya qilib bering aka. Jinday yetmay qolganiga. Odamni tushunasizmi endi aka? Yo'q. Yo'lida qilib qilib beramiz. O'sha oxiri jicha qo'shilsa ketadi. Qo'shilsa gaplashamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi aka. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Arlando so'ragan obunachilarimiz uchun Arlando avtomashinasi anchadan beri ko'rsatilmayotgandik. Mana egalaridan ruxsatni olib, imkoni boricha sizlarga batafsil ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'p, aka, nechinchi yil? 2019-yilda ishlab chiqar. Ha, 14. Yurgani qancha? Yurgani 126. 126 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, 18lik 235 ga 18lik 55lik diskalarimiz bo'lganda ham mana oyna ko'targichlari do'stlar, aerobaklarimiz. Aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egalardanmi yo tirichilikdanmi? Dehqonlardan, egalardan aka. Mexanik korobka, luklarimiz do'stlar, chexol poli qilingan ushbu avtomashinamizga kobrik tashab, nima qo'yib bersak bo'ldi, put qo'yib bersak bo'ldi, xudo xolasa. Ha, nima pulti ham bor, kobrigi ham bor. Olib kelgan ekanda, ha? Qo'shib beriladi aka. Qo'shib beriladi. Nomerchi, nomerni ham davingizga beraverasizmi aka? Nomer olib qolinadi. Zaytli vid kamera, qo'shimcha jihozlardan sensorli datchiklarimiz bu yerda. 4-chi pakalina metanimiz bor. Ushbu avtomashinamizni deyilyapti. Mana do'stlar, bu yerlari pastiga o'rnashtirilgan ekanda. 3-4 talik. Xo'p bo'ladi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? Kraskasi toza, petnor ixtobga hech nimasi yo'q. Xo'p bo'ladi. Oldini bitta ko'rib olsak endi. Mana do'stlar. Eurotor italyanskiy gazlarimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yashil holatda konditsionerlarimiz bor. Ushbu avtomashina akkumulyatorimiz yangi deyilyapti. Bu yerda mana Eurotorni injektorlari do'stlar, konditsionerlari ishlaydi. Motor rasxoti yo'q. Motor rasxoti yo'q bo'ldi aka. Yopib-yoramiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? Kelishtirib ayting. Boshqa narx aytganmiz. Bo'ldi aka, qancha deyapsiz? Ha, 14 deyilyapti. Kami bor. Kami bor, ha?
Şimdi otu beramız diye şey yaptı. Kançaki vermedi, zeka sıra bulması. 13.3'ke verilmedi. Oşanı naksaneyemiz ketip oladı mı ki? Naksanası ki, ajdanege vermedi şekil ya? Ha, naktke verilmedi. Verip alışız mümkün hazır. 3.5 model. Başka maşinege bertirgenim kelisi buladı mı? Yarım pulumuz nakt koptur koygandı variantke. Fakat naktke banki orkali bitkisi etçi bunu. Fakat naktke gelişlerken ki 2 ay 1 ay ajdanege verin. Fakat naht bilge gelişlerken dostlar egelerden dekollardan yolda kalıp gelişleri verişerdi Xudo xolasa. Bozolayini versen ki sağ ol ile. Navbatdagi avtomashinamiz Arlando avtomashinasi dostlar mokri asfalt svetta ochidan. Ko'ringlarchi nechinchi yil? 14. 2014 yılda ishlab chiqarilgan dostlar o'zimizni obunachilardan kelishtirib beramiz. Faqat reyalni odamlar telefon qilishdan deyshyapti. Hop, balonlarimiz yaxshi holatda yurgani qancha endi? 57.000 kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Motorda ham rasxoti yo'q ekan. Na xudo xolasa. Xudo xolasa, mana do'stlar, ushbu avtomashinamiz mexanika, mana ichki ko'rinishlari, xoshtog'a jinday yoshlari katta avtomat korobka minaman deyaptilar. Avtomat korobkasiga ham almashtiriladi, ustiga kelishi va. Xo'p bo'ladi. Avtomatga ham kelishni imkoniyati bor ekan. Davenizga ham beraverasizmi? Beraveraman. Davenizga ham beraveradi, dokumentimiz shu yerda bitadimi? Yuranini qo'llangan. Yuranini yana beriladi. Xo'p bo'ladi. Konditsionerlarimiz bor, motor rasxotimiz yo'q deyilyapti. ABS sistemamiz antifrizda yurar ekan ushbu avtomashinamiz. Bular endi uyat endi suvda yursa. Xo'p bo'ladi deganda. Mana bu tomondan ko'rinishlari kraskasi tozami? Petnurga to'pkasi? Bunaqasi yo'q. Xo'p bo'ladi. Garantiya deyilyapti. Xo'p, orqasini bitta ko'rib olsak, agar imkoniyati bo'lsa ochishdi. Orqalarini ko'rib olamiz mana do'stlar. Xo'p. Zadni vid kameramiz ushbu avtomashinada. Mana. 7 o'rindiqlik, mana do'stlar. Xo'p, bu yerlarda zapaskadan kuluchlarimiz, shu yerda zapaskalarimiz tayida. O'rnidami? O'rnida ekan. Yaxshi holatda ekan-a? Hozir zapaskalar olingan yo'q. Xo'p bo'ladi mana. Hamma jihoz o'rnida. Kerakli joyida Xudo xolasa. Xo'p. Buni endi oldiga o'tib savdo qilsak. Qanchaga bermadingiz? Narxini qancha deyapsiz? Narxini 14 ming deyapman. 14 ming jinni yaqinlashtiringlar tog'a. Yo'lida qilib bering. Aka, tog'a 13 ta atrofida sanasa ketadimi? Bozor biladi-da. Bozor biladi. Bugün çıkan birinci bazarı. Birinci. Brantas kıldı mı? Maşina proş kıldı mı bunu? Ya maşina proş kıldı ya öyle. Birinci bazarı dostlar. Yapışsın yolu da kalıp geliştirip erişerdi. Dekkanlı maşinası. Başka maşinaki barterge imkaniyatı? Bu düşünün hani avtomat kalıpkası gibi. Barterge gelişti imkaniyatı var. Avtomatik. Bunu cindeki nasiyası gibi gelişti buladı mı? Yolunu kıversiz. Kelişemiz de onu. Yetmese gelişti imkaniyatı var. 3 ayge. Var albatta. Necha oyga chaqib berasiz? Uzoq muddati. Yetmay qolganiga. 2-3 oyga qilib beraman. 2-3 oyga hajdaniyasi bor ekan do'stlar. Bank orqali ham kelishsa bo'ladi ushbu avtomashinani egalaridan. Bemalol telefon qilasizlar, yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringiz bersin. Sağ bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi do'stlar, ko'ringlarchi, 2009 yilda ishlab chiqarilgan stankaga keldik. Stankada turibdi ushbu avtomashinamiz egalaridan. Egalaridan 4 ta balonimiz o'rta miyoni. Yurganimiz qancha aka? 80 ming kilometr yurgan. Yurgani ham oz ekan do'stlar, pulini kelishsa bo'ldi ekan, xudo xolasa. Oz ko'ramiz, orqa oldisi bari mana bor, yo'qdan ko'ra holati ideal holatda do'stlar. Egalaridan ushbu avtomashinamiz xarovoyda ishi yo'qmi? Yo'q. Xarovoyda ishi yo'q. Davenisga ham berasizlarmi? Davenisga ham beriladi, 3 tali motor, gidravlikamiz bor, konditsionerimiz yo'q ushbu avtomashinada. Hop. Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Kraskasi toza deyilyapti. Ushbu avtomashinamizni MX Space'da shildiklarimiz. Mana bu tomondan orqalardan ko'rinishlari do'stlar. Hop, kalitingiz o'zingizdami aka? Ha, ochib qo'yibdilar. Hali benzin o'rnatilmagan. Benzin o'rnatilmagan. Voy voy. Gaz o'rnatilmagan. Uzr. Zapaskalarimiz bor, holat ideal holatda. Tushgan yurgan tizig'i o'chgan xolos. Holati yaxshi ushbu avtomashinamiz zapaskalari.
Hop, silingan qirilgan joylari ham yo'q deyishyapti. Hop, aka, narxini qancha deyapsiz? 4000. 4000 jinni tikkayu, yo'lida qilaylik aka. Qancha atrofida? 3 ta tepasida bitib qoladimi, xudo xolasa? 4 desak kelishamiz, kami bor. Aka, naqsanamiz aka, o'rtasini olamiz-da, o'rtasini. Bozorga qarab kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Biz 3 so'rab ko'rdik. Tirichilikda bas do'stlar yo'lda qilib kelishtiriladi. Aka, mo'jal qancha? Bozorni ko'rdingiz o'zingiz kirib. Mo'jal qancha? Kraskasi toza ekan, yurgani oz ekan. Yopishtirayotganimiz qancha? 3-2 larda atrofida kelishib olmaymizmi? Endi tepasida 3.5 tepasida bitadi. Xo'p, bo'ladi. Boshqa mashinaga kelishaveramizmi? Qana mashinaga kelishamiz? Ustidan kelishaveramiz. Ustidan kelishlarkan Sparkga kelish imkoniyati bor ekan. Buni jindi ajdaniyasini ham qo'yib beraverasizmi aka? Faqat naqd pulga kelishiladi. Bank orqali bit qilsa-chi? Bank orqali bit qilsa bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi aka. Xo'p, bo'ladi aka. Bozoringizga bersin. Bugun obunachilarimiz uchun Matiz Best avtomashinasi rangi oq svetda, ko'ringlarchi do'stlar. Hali uncha yurmagan, Ravon brendda chiqqan oxirgi pozitsiyalardan, oxirgi chiqqan brendlardan. Balonlarimiz, 4 ta balonimiz yangi holatda. Yurgani qancha aka? 10 kun bo'pti qo'yilganiga. Yurganimiz qancha endi? 57000 yurgan aka, tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda, yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Barterga o'tgan, arzonroq kelgan xudo xolasa. Xo'p, bo'ladi. Arzonlashtirib qo'yib berasiz, xudo xolasa. Metani bor. Metani bor. Xo'p, bo'ladi. Oldini olsak, deflektorlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Mana audio sistemalari. Chiroyli qilib tozalab olib chiqib ketdi mashinani. Polirovka qildingizmi buni? Yo'q, shunaqamadi. Yangi mashina, 18 yildan. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, 3-chi pakalina reduktorimiz, gidralikamiz, 4 tali motor, akkumulyatorlari yangi, yaxshi holatda. Ushbu avtomashinamizda. Huzur aka, huzur. Xo'p, orqa taraflarini ko'rsak, chizilgan, qirilgan joylari yo'q-a? Mana ushbu avtomashinamiz 65 talik temir meta o'rnatilgan, zapaskalarimiz bor. Holati yaxshi, chiziq o'chgan xolos. Gullarigacha turibdi. Gullarigacha turibdi. Xo'p, aka, narxini qancha deyapsiz? 5400. Yaqinlashganini qanchaga berasiz? Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? Rosa to'g'riga berdim. 5 ga bermadingiz. Jichcha oshib qolsa beriladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Oxirgi yil chiqqanda, bundan oxir chiqqan. Yo'q, o'sha narxi baland ham yili yangilikni hisobiga. 4 ta 10 kun bo'ldi yangi balon qo'yilgan. Shu muzalisa qilingan. Xo'p, bo'ladi. Aka, boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi? Yana barter qilinaveradi. Xo'p, aka, yarim pulimiz naqd aka. Qolganini 6 oyda berishga, bo'lib berishga kelishaveramizmi yangisidan minaman deganlar uchun? Kelishaveramiz. Bankka ham bit qilsak bo'ladimi? Bankdan olib beramiz desa bo'laverar ekan do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bittagi Matiz avtomashinamiz MX Space'da, yo'q, Prostoy. Prostoy ekan do'stlar, ko'ringlarchi. Yurgani qancha buni? 73000 yurgan, 14mi? 14 ga 17. Turgan ekanda jinda, xudo xolasa. Davenskan bitaveradimi aka? Bitaveradi. Aka, tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda. 3 talik motor ushbu avtomashinamiz g'irt Prostoy. Bo'lganda ham kraskasi tozaga o'xshayapti, tozami? Toza. Xo'p, bo'ladi. Balonlarimiz yaxshi. Ushbu avtomashinamizni. Xo'p, mana. Prostoy oyna ko'targichlarimiz. Hoba. Xo'p, mana yurgani. Xo'p, 73000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana chexol poli qilingan ushbu avtomashinamizga. Orqa oldini bitta ko'rib olsak, ya'ni oldini ko'rdik, orqasini ko'rib olsak. Endi mana orqa optikalari. Do'stlar, benzinda yurganmi? Benzinda yurgan. Gaz qo'yilmagan mana. Choklari joy-joyida do'stlar, buyurlari ham mana. Ko'rindigi umiddaman do'stlar. Buyurni olib kelsak, zapaskasini ko'rmayapmiz. Zapaskasi, chiziq o'chmagan ekan. Chiziq o'chmagan, damkirat kulichigacha bor. Bo'ladi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 4200 tushib beradi. 4200 jinda tushib beriladi. Aka, yo'lida qilaylik. Yaqinda MX'ni ko'rdik hozir. Jinni oldin ko'rdik MX Space'dagi. Stannoy svetda 2009 yili, jicha eskiroq.
kiraskasi toza. 3200 ga bermadi. Qildik o'zimiz. Endi buni ham qanchaga qildi bermadingiz aka? 38 ga berdi. 38 ga berilmayapti. Jinni qo'shilsa ketadi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Misol uchun aka, yarim pulimiz bo'lsa, qolganini variant qilsak bo'ladimi? Misol uchun 1.5 mingdan boshlasak bo'laveradimi? 2 mingdan. 2 mingdan boshlanar ekan do'stlar, variantki imkoniyati bor. 1 yilgacha qilib beraverasizmi? Ha, 1 yilgacha. 1 yilgacha variantki imkoniyati bor do'stlar. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana Damas avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, ko'plab obunachilarimiz kam chiqaryapsiz uka. Onda sonda chiqaryapsiz deyishyapti. Imkoni boricha harakat qilyapmiz mana. Bugundan boshlab yana ham qattiqroq ishlashga harakat qilamiz. Nechinchi yil aka? 2020-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani oz ekanda nima aka? Yangi, 6.5 ming yurgan. Aka tirichilikdanmi yo egalaridanmi? O'zimizniki. Dehqonlardan. Xo'p bo'ladi, barlarimiz olib tasidan ekan. Ushbu avtomashinamiz chexol poli qilingan, mana rasxuti qilib kelgan ushbu avtomashinamiz. Zavodskoy audio sistemalari, 5 tali korobkamiz. Yangi mashina, mos korobkasini so'ramay qo'yaramiz. 13 diska balonlarimiz, xo'p bo'ladi. 65 tali temirmetr o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga chizilgan, qirilgan joyi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, davenizga beraverasizmi aka? Davenizga berilar ekan, egalaridan chizilgan, qirilgan joyi yo'q ushbu avtomashinamizni. Orqasini ham bitta ko'rib bersak, ochib turib. O'zi yangi mashina-yu, bir qator ko'rsatib bersam, yana ham chiroyli bo'ladi, xudo xolasa. Mana. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 8.5 deyapti. 8.5 kami bor. Kami bor. Rasxotini qilib bersa, xudo xolasa. Hech kim xudo xolasa. Oladi, minadi, xudo xolasa. Pulini kelishsak bo'ldi. Pulini kelishsak bo'ldi. Xudo xolasa. Aka, qancha dedingiz? 8.5. 8.5 kami bor. 8.5 kami bor. Yopish yagona qancha endi? 802. 802 bermaganingiz qancha? So'rashgan yo'q. Birinchi bozori. Birinchi bozori yo'lda qilib kelishtirib berar ekansiz ta, mo'jalga yetmagan hech kim hali. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib turib qolgan variantga imkoniyati yo'q, faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'linglar. Ha do'stlar, navbatdagi Damas avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2012-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, egalaridan xudo xolasa. Xo'p desak, yurgani qancha? 155.000. 155.000 kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana do'stlar, yurgan kilometrlari, mana audio sistemalari rushnoylarigacha ishlayotgan do'stlar. Rasxotini qilib bersiz-da, mos korobkasida ovoz yo'qmi? Yo'q. Mos korobkasida ovoz yo'q. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, zapaskalarini hozir ko'ramiz. Luksidan dvorniklari bor ushbu avtomashinamiz. Xo'p, bu yerda yoqib ko'rib olsak, mana hammayog'i joy-joyida ushbu avtomashinamiz egalaridan. Xo'p, mana bu yerlari, choklari yaxshi, zavodskoy. Bu yerlari ham zavodskoy yaxshi holatda. Choki joy-joyida. Ushbu avtomashinamiz to'g'risi. Xo'p. Kraskasi qanaqa hozir? Olmos kraska bor, 30%. Qaysi detallarda endi? Eshik tomonda bor. Chapalaydi. Orqa tomonda chicha nimasi? Chap tomonda. Ha, chap tomonda. Chap tomonda. Bir 20% deymizmi? 30%. 30% deyiladi. Xo'p bo'ladi. Egalaridan-da? Ha. Egalaridan tirichilikda bas. Tirichilikda bas. Tirichilikda bas ekan do'stlar, dehqonlardan. Narxini qancha deyapsiz? 5300 bo'lsa beraveramiz. Oxiri taqalgan 5300 deyapsiz. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Yo'q, yo'q. Bermagan narx qilishgandir. Qilishyapti. Qancha taqalgani, qanchaga qilishdi? Deb yopishgan. 100 ga talashilyapti. Yetib qopti. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar, jinni yetmaganini ajdana qilib beraverasizmi? Ozmoz bo'lsa. Ozmoz bo'lsa, yaqinroq bo'lsa, unda nimasi yo'q. Misol uchun 1 oyga, 2 oyga. Yo'q, mundaqaga ko'payib ketib qoladi. Xo'p bo'ladi. Egalaridan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib berishadi, yashichob bank qilib olsa ham bo'laveradi. Ha, 5-10 kun. 15 kungacha ruxsati bor. 10-15 kungacha ruxsati bor ekan. Bozorlaringizni bersan, sog' bo'linglar. Damas avtomashinamiz, ko'ringlarchi, maloshin svetda. Ushbu avtomashinamiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Eringanlardan bunday qilib yozib berishgan. Ha, deb odamlar so'ragan ekan. Xo'p, yurgani qancha aka? Yurgani
564 000 yürüyen uşbu hafta maşine. Körülerçi dostlar, Moskaro Plast'a avazı yok mu? Mosta namı ya var. Saysan'da? Saysan'larda çıkardı. Tutta balonumuz yakışık olatta. Şu hafta maşinamız hake tırıçiliydi. Ama yöygelerdi ama. Tırıçiliydi. Hani 65 TL'lik temir metan. Onunla tırıçiliydi. Şu hafta maşinamızda. Yani arkadan görünüşleri. Bez duvarnik. Prastoy'dan. Prastoy'dan. Tomdan pas kireske? Ha? Tomdan pas kireske? Ha, 170% kraskasi bor. Endi fondni hisoblab olinadi. Fondni deb hisoblanadigan do'stlar 100%. Hop. Narxini qancha deyapsiz aka? 3800 baho aytyapsiz. 3800 baho aytilyapti. To'g'ri qilsa-chi, kelishamiz bunga? 3600 ga bo'lish. Ha, 3600 ga bo'lishi. Bermaganingiz qanchaga? 3300 ga bermadi. O'shanga jinni yomalasa? Yo, 3600 desa, kelishilaveradi. 300 dollar so'rayapsiz. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Kelishaveramiz. Yarım pulimiz naqd bo'lib turib qolganini oyma-oyiga kelishsa-chi? Yo, unga emas-ku, biror oyiga bo'ladi. Biror oyiga bank qilib ham kelishdi bo'laveradi, xudo xolasa. Bank orqali ham kelish imkoniyati bor ekan. Sog' bo'lasizlar, bozorlayni bersan aka. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasi 2013 yilda ishlab chiqarilgan stannoy svetda ko'ringlar-chi, dehqonlar qatoriga oxiriga keldik do'stlar. Bu tirichilikda bas deb o'ylaymiz. Holati yaxshi holatda balonlari, 4 ta baloni yaxshi. Xo'p. Aka, yurganimiz qancha endi? 175 000 yurgan. 175 000 km yurgan egalardanmi yo tirichilikdanmi? O'zimizdan. Egalardan, dehqonlardan. Xo'p bo'ladi. Barlarimiz o'rnatilgan shu avtomashinaga, mexanika korobka, kolonkalari pionermi? Pioner kolonkalari, metani bor. Metani bor. Xo'p bo'ladi. Kobrik tashlasa bo'ldi ekan-da. Kobrik tashlasa prostoy pultlarimiz bor. Chexol poli qilingan do'stlar. Ushbu avtomashinamizga egalarida bitta ko'rib olsak. Hop, shoq qo'yib bersak 3 bo'lib qolarganda, xudo xolasa. Oldilarimiz yangi murda. Ushbu avtomashinamiz davenizga ham beraverasizmi aka? Davenizga ham berilaverar ekan. Kraskasi oldida? Oldida. Padramliklari qanaqa? Padramlikka o'tmagan. O'tmagan. Kapot tuzdi ekan. Gidrolikamiz, Toshkent motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshimi? Yangi akkumulyator. Xo'p bo'ladi. Xo'p, motor ochilgan, ochilmaganmi? Ochilmagan. Ochilmagan. Tak. Motor rasxodimiz yo'q, ha, yo'q. Ana, bu yerdan qiziqqanlar uchun do'stlar, mana bu tomondan ko'rinishlari. Zaytnivit kamera. Xo'p. Zaytnivit kameralarimiz bor mana do'stlar. Kolonkalarimiz 2 ta, pioner kolonkalarimiz shaffof temir metan o'rnatilgan, zapaskalarimiz bor, damkirat kulchigacha bor. 4 ta balonimiz yangi. Xo'p. Xolasa. Aka, narxini qancha deyapsiz? 56 million so'm. So'mga. So'mga aytilyapti. Dollarga pissak qancha bo'ladi? 5,5 ming hisoblanadi. Xo'p bo'ladi. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? 52 ga berilmadi. Aka, bermagan narxingizga yopishtirsa kelishamizmi? Narx bo'lsa berib olamiz. Narx. Necha varianti bo'ldi uni? Necha oyga varianti bo'ldi? 2 oyga varianti. 2-3 oyga varianti bo'ldi. Agar naqd sanasa, undan ham tushib beraverasizmi? O'shunaqaga bo'lsa berib. O'shunaqaga bo'lsa berilaveradi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Bank qilib olsak kelishaveramizmi unga? Kelishaveradi ekan. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Spark avtomashinamiz 2017 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz, ko'ringlarchi, rangi oq svetda. 4 ta balonimiz yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 63 ming km yurgan. Ikkinchi paysa mexanika ushbu avtomashinamiz mana. Yoppa ko'rinishlari. Aerobakimiz 2 ta. Hop. Kobrik tashlasak, kobrigi bor ekan. Chexol taqib bersak bo'ldi, xudo xolasa. Pulti bormi? Pultini ham qo'yib olsak, xudo xolasa. Bechiqim bo'lib qoladi, do'stlar. Davenizga ham beraverasizmi aka? Davenizga berilaverar ekan. Xolagan dokumenti bo'laverar ekan, do'stlar. Mana Toshkent motor, ABS sistemamiz, gidrolikamiz, konditsionerimiz. Akkumulyatorimiz yaxshimi? Akkumulyatorimiz yaxshimi? Hamma yo'g'i joy-joyida. Kraskasi qanaqa aka? Ha? Yo'q, toza. Xo'p bo'ladi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Bo'ldi, mana shu joydan.
Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan olsak aka. Qachon keldingiz aka? Yangita kelganingiz. Aha. Boshida ko'ryapsizlar. Xudo xolasa. Birinchi biz ham ko'ryapmiz obunachilarga. Qana mashinalar yoqyapti aka sizga? Shu tavazlarni ko'rdingiz. Aha. Ko'ngildagi dizini topdingizmi aka? Oxtaryapsiz aka. Xudo xolasa. Rahmat, rahmat aka. Sog' bo'linglar. Do'stlarga salom bormi? Sizga rahmat aka. Sog' bo'ling. Iloyim, aytganingiz kelsin aka. Bo'ldi, shu mashinani bitta ko'rib olamiz. Bo'ldi aka. Sog' bo'lasiz aka. Shetdamiz biz. Narxini kelishib olsak, orqasini bitta ochib qo'yaylik aka. Ha? Aha, bo'ldi. Mana, mana do'stlar. O'zimiz obunachilarga audio sistemasini o'chirib qo'yasiz aka. Iltimos. Mana, zapaskalarimiz tizig'i o'chmagan. Damkrat kuluchlarimizgacha bor ushbu avtomashinamiz. Holat ideal holatda kelishtirib beramiz deyapti akalarimiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6400 deb beramiz oxiri. Oxiri yanini bankdan beraman. Pulni yetmagan variant ham qilib bersak-chi? Yo, variant bo'lmaydi. 6 oy, 3 oyga, hatto 3 oyga. 2 yilga variant qilib beramiz. O'sha o'zi bank qilib beramiz. Ha, bank orqali kelish imkoniyati bor. Aka, qanchaga bermadingiz? Qo'lingiz siqishgandir. 6300. 6300 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga? Barter qilaveramiz. Tikodan boshlasa kelishaveramizmi? Ha. Tikodan boshlab kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. UzDrive aka YouTube'da. Sog' bo'lasiz aka. Bozorlayni bersang aka. Navbatdagi Spark avtomashinamiz ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda, stannoy svetda ushbu avtomashinamiz. Hop, nechinchi yilga? 2013-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? Yurgani 200 000. 200 000 yurgan motor bo'lganmi? Motor ochilmagan, ammo motor toza garantiya beramiz. Motor ochilmagan, rasxoti yo'q, xudo xolasa. Saka diskada, Captiva blisovka bu yerlari. Do'stlar, Davenskiya ham bitaveradimi aka? Granli bo'laveradi. Oldi orqasini ko'ramiz. Ochib ko'raman motorlarchi, asar. Ochib beraymi? Egalardanmi aka? Ha? Egalardanmi? Nima? Mashina. Yotirichilikdami? Moshina egasidan, hop bo'ladi. Ushbu avtomashinamizni bitta ko'rsak, bir qator ko'rib olsak, eski motormi yo yangi motormi? Yangi Toshkent motori, Toshkent motor, konditsionerimiz, gidravlikamiz, 3-3 paketli reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Hop bo'ladi. Kraskasi qanaqa aka? Qani qora aka? Shetda edi. Kraskasi. Kraskasi 50-60%. 50-60% qaysi tomonda, oldi orqada? Kapot, qanot, eshiklarda. Kapot, qanot, eshiklarda. Padramliklari qanaqa? Padramliklari butun, hop bo'ladi. Mana orqasini ham bitta ko'rib olsak, nomerga qo'shib davernisdan beriladi. Ha, xohlasa. Ye, zapaskamizni sotib olganmizmi? Zapaskasini olib beramiz. Olib beramiz, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi aka. Hazil-hazil sotib olinganmi deb shunchaki hazillashib gapirib qo'ydim aka. Narxini qancha deyapsiz aka? 5000 jin deb bunday tushib beramiz. 5000 jin deb bunday tushib berasiz. Kichik aytyapsiz aka. Bu bir. 4000 ga kelishamizmi? Yo'q, yo'q. Naqd pul san emas. Bank ham qilib bera olamiz, o'sha 5000 dan tushib beramiz. 5000 dan jinda tushib beriladi. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 4600. O'sha bermaganingizga yumaladimi? Yumaladimi? Yo'q, yumalamaydi aka. 4000 yumalaydi. Jinda tepasida bo'lsa yumalaydi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Imkoniyati bor. Misol uchun 1.5 ming pul berib turib, qolganini variant qilsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Variantga ham 2000. 2000 bo'lsa variant qilish imkoniyati bor. Faqat o'zaroqga. Bozoroqqa imkoniyati bor. Bo'ldi. Bank orqali ham yechib cho'kelishilaveradi. Bu bo'ladi. Ikki so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Nexi 2 avtomashinasi. Do'stlar, qochib turasizlar akalar, iltimos endi syomkaga chiqib qolmanglar. Hop, yurgani qancha aka buni? 223 000 km yurgan. Davenisga ham beraverasizlarmi? Davenis ham bo'laveradi, farmena ham bo'laveradi aka. Syomkaga chiqib qolasiz aka. O'tib olaylik. Hop. Ushbu avtomashinamizni bitta ko'rsak, mana do'stlar, luks salon ekanda. Luks salon. Xo'p, oldi orqasini ko'ramiz. Mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar, chexol poli qilingan. Xo'p, pult bilan nima o'rnatib qo'ysak bo'ldi ekanda, kobrik. Kobrik tashab qo'ysak, pult bilan xudo xolasa bo'ldi. Rasxoti yo'q.
100 TL'lik temir metanımız var. Ushbu avtomashinamizda mana dostlar, zapaskalarimiz yaxshi, orqalari butun holatda mana. Taylari butunmi? Butun. Butun. Udari yo'qmi aka? Yo'q. Udari yo'q. Ushbu avtomashinamiz kraskasi qanaqa? Kraska kapot qanaqa? Kapot qanot, padramliklar qanaqa? Padramliklar butun. Xo'p bo'ladi. Aka, shuni ko'rib oling. Uzr aka. Oba. Dons motor, kondisioner, gidravlika, 3-chi pakalini reduktorimiz. Xudo xolasi zavodga kelganda ko'p joy, ha? Hamma yo'q tashdi. Motor mo yemaydimi? Yo'q, motor mo yemaydi. Xo'p bo'ladi. Orqa tarafga o'tib olsak, suvrani qilsak. Xo'p. Salonlari ham priyatli. Rasxoti yo'q, xudo xolasi. Yo'q. Minadi xolos. Oladi, minadi. Lazizga sizni ishonamiz aka. Juda yaxshi mashinalar tavsiya berasiz. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasi aka. Ha, buni narxini qancha deyapsiz? 48 kami bor. 48 kami bor bo'lsa 4 naqd qilib kelishsa bo'ladimi? Naqd bo'lsa 4000. Ha. Yo'q, jichcha bo'ladi. 100 so'm 50 so'm o'yinlanib qoldi. 100 so'm 50 so'mga. Ha aka. Jichcha yetib qoldi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, boshqa mashinaga. Boshqa mashinaga kelishamizmi? Bor. Boshqa mashinaga kelishamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib o'zaro kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Nasiya savdoga oy-moyiga arenda hisobida? Yo'q. Bank orqali bor. O'zaro kelishaylik. O'zaro kelishaveramiz. O'sha yangi stilda ketaveradimmi ham? Misol uchun pasportimizni o'zini olib kelib turib ham olsak bo'ladimi? Kreditdimi? Ha, kreditdi. Bir er-xotin rozichiligi. O'sha er-xotin nima deydi, ZAGS qog'oz bo'lsa arzonroq bo'ladi, deyatuvdi. Yo'q, ish haqi bo'lsa, yillik 24% bilan chiqaramiz u. Capital Bank forsizcha o'tgan safar atkaga sidi. Endi yana o'sha o'zimizni yillik 32% ga qoldik, o'shandan chiqarib olamiz. 32% li yillik 32% bilan kelishish imkoniyati bor. Misol uchun premiyani qanchadan chiqadi oymoyiga? Endi misol 2000 chiqarayotgan bo'lsak, 1.833.000 dan pastlab boradi. Pastlab boradi. Pastlab. Fortuna. Fortunada bo'ldi aka. Bir xil ushlar. Bozorlarni bersa aka, sog' bo'linglar aka. Telefon nomeringiz 99lik 992 2854.